Salom hammaga. Bugun sizlar bilan bir windan qanday qilib ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz. Adashmasliklaring uchun. Xo'p, brauzerga kiramiz. Brauzerga bir win yozamiz. Bir win kelib chiqdi mana. Bir win kelib chiqdi mana. Bir winga bosamiz. Bonuslar. Registratsiya bo'limiga keldik. Bu yerga telefon nomeri yoziladi. O'zimda borligi uchun sizlarga просто tak ko'rsatib beraman. Email yoziladi, parol yoziladi. Bu yerga promokod yoziladi. Promokodimiz BOBOK. Promokodidan o'tasiz. Registratsiya bo'limini bosasiz. O'zimda borligi uchun sizlarga o'zimnikidan ko'rsataman mana. Promokod ham yo'g'ini yozib bu yerga kirganingizdan so'ng shunday programma ishga tushadi. Buning ichida hamma slotlar bor. Sizga 100% bonus hamma yo'q ajratiladi. Bemalol o'ynashingiz mumkin. Xayr, salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.